Bitta Rossiya haqida gapiryapman. Turkiya elchixonasini umuman gapirmayman. Turkiyada yurgan muhojirlar aytyapti, o'zimiz aka-uka opa-singillar aytyapti. Elchixonaga haqqini talab qilib borsang, posolstvodagilar o'zlari politsiya chaqirib, telefon qilib, politsiya o'zlari topshirib yuboradi. Bu nima ahvol, Shavkat Miromonovich? Qonni chiqib ketgan, biqinlari chiqib ketgan, vesi og'ir insonlar uchun detoks energiyani tavsiya qilaman. Bu tabiiy, halol, toza, ich tozalab, hech qanaqa zararli joyi yo'q. Hammalarga tavsiya qilaman. O'zimiz zaldagi vesi katta bolalar ham ichib, effekti zo'r bo'lyapti. Xudo xolasa sizlarga ham tavsiya qilaman. Bu O'zbekistonda Turkiyadagi elchi qayerga qarayapsiz siz? Nima qilyapsiz siz? Nima bu elchixona siz otangizdan meros qolganmi? Yo shaxsiy mulkingizmi bu? Bu elchixona degani begona bir davlatdagi O'zbekistonni hududi degani. O'zbek xalqi, O'zbekiston fuqarolari o'sha yerga borib najot topadigan joy degani. Bizgilar najot topmayapti. Bizgilar navbat elchixonaga borganda bezillaydigan bo'lib qolgan. Nimaga? Chunki borsa aytganimdek politsiya chaqirib bitta muammosini 10 ta qilib berib yuborasizlar ekan. Nahotakam shunchalikka borsanglar, nahotakam sizlar o'ylichilarni o'ylamasanglar. Shavkat Miromonovich, siz bu yerda minbarda chiqarib, inson qadri, inson qadri deb gapirganingiz bilan, lekin bu yerda elchilaringiz nima qilyapti? Itti qadrichalik qadri bo'lmayapti-ku bu insonlar. Na vatanda itti qadrichalik qadri yo'q. Na bir chet elga chiqib migrant bo'lib ishlasa, o'zbeklar qul bo'lib ketdi-yu. O'risni uyiga borib, axlatini tozalaydi, agaratini qiladi, boshqa ishini qiladi. Nima, o'zbek zoti, o'zbek xalqi qullikka kelganmi bu dunyoga?